Assalomu alaykum. Fransiyada qor zo'r yog'yapti. Mana bu yerga uchta mashin, to'rtta tiqilib qolganbizlar круг ga. Hozir traktor kelib endi boshladi tozalashni. 10 santimetr qor yog'gan. Bular tushirib chiqyapti. Men endi mashinani ko'ryapsizlarmi? Yuk tushirishga ketyapman. Mana buni qaranglar. Mana bu обратно chiqyapti. Hozir endi tozalab keldi, ko'ramiz qani chiqib biladimi, yo'qmi. Mana bu ikki yon, mana bu oldi. Qani boshla, qani boshla, qani уже qotib bo'lmayapti. Chiqolmayapti. Tortsa chiqadi deb по-моему. Mana bu qani tozalayapti, ko'ramiz. Mana bu yerdan o'tsa yaxshi bo'laydi o'zi, bitta круг полностью aylanib. Assalomu alaykum. Qorni qaranglar. Bugungi sana 22 dekabr 2025 yil. Fransiyada mana hozir qor rosa ko'p yog'ayapti. Kamerachani ustini tozalab qo'yaylik. Voy. Mana shunday. Круг ga tiqilib qolganbizlar. Круг ga. Mana круг. Men mana bu yerga ketishim kerak. Загруз, выгрузка gaman. Bular tushirib chiqyapti shu yerdan. Mana bu orqaga ham, mana bu chiqish joyi. Chiqish joyiga ham tiqilib qolgan. Mana bu mashina chiqyapti. Bu ikkovi ham shu yerga chiqadi. Hozir yo'lni 2 soatdan beri turibmiz. Hozir endi kelib boshladi tozalashni. Tozalashni boshladi. Hozir endi по-моему chiqsa kerak. Mana круг ga qo'ygan 288 metr qolgan tushirayotgan joygacha. Mana shunaqa gaplar. Birinchi qor hali Fransiyada tozalashga успеть qilmadida, shuning uchun buni qaranglar qancha. 2,5 soat bo'ldida boshlaganiga 10 santimetrdan ko'p yog'di qor. Turgan joyingizga уже qimilla olmaysiz. Mana hozir asta-asta qimillab shu yergacha keldim. Hozir ko'ramiz. Mana tozalasa agar chiqib biladimi, yo'qmi bular. Aniq bo'ladida. Mana shunaqa gaplar. Kim yo'lga yuradi, ehtiyot bo'linglar. Hammani Allohning o'zi asrasin har xil balolardan. Sog' salomat yuringlar hammalaring. Mana shunaqa gaplar. Lekin zo'r yog'ayapti qor. To'xtamasdan ana shunday yog'ayapti, to'xtamasdan. Assalomu alaykum. Sanada kanali shunaqa. Sog' salomat gashtedmi? Darvish Mombayam barf bor edimi? Ana ina binet. Ma inja 300 metr bor furvardagim darkor. Damgirida, damgiri. 2 soat ziyod bo'lsa ishlayman inja bu. Va toza nakadagi joyisodagi va Charlesda xo'raftas balon. Ma ama in taraf омадам. Нози якум пустой буромада натонистааст. Ва я тозака даже ма ин ваё натонистааст буромада, легковоё натонистааст буромада. Ва легковоё бинед чӣ хел вай чизест. Бечора ҳозир ман боро хӯрдам агар намедонам чӣ хел вай мекунам. Assalomu alaykum. Fransiyada qor zo'r yog'ayapti. Mana bu yerga. Uchta mashina, to'rtta tiqilib qolganbizlar круг ga. Hozir traktor kelib endi boshladi tozalashni. 10 santimetr qor yog'gan. Bular tushirib chiqyapti. Men endi mashinani ko'ryapsizlarmi? Yuk tushirishga ketyapman. Mana buni qaranglar. Mana bu обратно chiqyapti. Hozir endi tozalab keldi, ko'ramiz qani chiqib biladimi, yo'qmi. Mana bu ikki yon, mana bu oldi. Qani boshla, qani boshla, qani уже qotib bo'lmayapti. Chiqolmayapti. Tortsa chiqadi deb ana mana bu qani tozalayapti, ko'ramiz. Mana bu yerdan o'tsa yaxshi bo'lar edi o'zi, bitta круг полностью aylanib.